boshlanmoqdi yo. Onasi halvoqli emasmidi? Siz ham 7 oydan o'tib tug'ilgan suv sizga tortgandi. Sizlarni sovg'alar bilan tanishtiraman. Naqd 24 o'ringa 20 smartfon. Undan tashqari 1+ 2 iPhone 14 Pro Max. Agar sovg'a qilsangiz, onangizga butun umr duo qiladigan hojionalarning orzusi hojiona komplekt. Qizlajonlar, главный призмекani qiziqasizlarmi? $5,000 so'mda naqd 60 million so'm. Bu sovg'alarni yutib olish uchun sizlardan 2 daqiqa talab qilinadi. Qanaqa qilib desizlarmi? Obuna bo'lgan barcha homiylarga obuna bo'lasizlar. Shu video tagida 10 yaqin do'stingizni belgilaysizlar va 10 do'stingizga yuborib qo'yasizlar. Profilim shapkasidagi Telegram botga kirib, Telegramdagi homiylarga obuna bo'lish ham esingizdan chiqmasin. Pechenkalarim, bilasizlar, har doim mening gift konkursim 100% halol o'tgan. Shoshilinglar, sababi ertaga sizlar bilan jonli efirda shu sovg'alarni g'oliblarini aniqlab, topshirishni boshlayman. Come on everybody get on down.